Assalomu alaykum, mana hisobotlar. Yerlarga ishlov berilyapti mana. Ham kartoshkani chopyapti, ham jo'yab olyapti. No, jo'yab kelyapti. Mana bu chopyapti mana sherigi. Ham ekar ekan, makka deysizlarmi, lo'ya deysizlarmi, любой narsani ekaverar ekan bu bolalar. Ammo zo'r zo'r mehnat qilar ekan bu bolalar. Konkret bog'larni ichini ishlaydi ekan. Xullas, hamma ishlarni qilaverar ekan. Oh, jo'yab kelyapti turganda sizlarga men oxirigacha olaman. Mana bu yerda haydayapti. Yumshatyapti mana bu. Mana bular yumshatib ketgan. Endi buni jo'yab olib ketyapti. Mana buni qo'rqib jo'yab olib qo'ydi. Kartoshkaga ishlab berilyapti. O, kelib qoldi. Hozir makkani olib beraman, makkani ham ekib beramiz deyapti. Xudo xohlasa. Agar bunda ekmab yurib olsa